Football Time kanali yana e'tiboringiz markazida. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz obunachilari. Futbol olamining eng so'nggi va qiziqarli xabarlarini e'tiboringizga havola etamiz. Dasturimizni boshlashdan avval ushbu videoga like bosib qo'yishni unutmang. Biz boshladik. Oston O'runov Birlashgan Arab Amirligiga yo'l oldi. Rossiya Premier Ligasida chempionlik uchun kurashishni maqsad qilgan Spartak chempionatining ikkinchi qismiga tayyorgarlikni boshladi. 13 yanvar kuni futbolchilar Luzhniki stadionida tashkil etilgan tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. 14 yanvardan 10 kun davom etadigan dastlabki o'quv mashg'ulot yig'ini Birlashgan Arab Amirliklarida tashkil etiladi. Birinchi yig'inda asosiy e'tibor futbolchilarning jismoniy holatini ko'tarishga qaratiladi. Real o'zi anchadan beri olishni orzu qilayotgan Ren yarim himoyachisi Eduardo Kavaminganing transferi bo'yicha 1 oy oldin boshlangan muzokaralarni to'xtatishga qaror qildi. Bunga qirollik klubi koronavirus pandemiyasining qayta qo'zg'alib borayotgani tufayli moliyaviy imkoniyatlarni ko'rib chiqishga majbur bo'layotgani sabab sifatida keltirilmoqda. Madridliklar bu masalaga yozgi transferlar byudjeti tasdiqlanganidan keyin, ya'ni aprel oyida qaytishi mumkin. 18 yoshli futbolchi yozda Ren jamoasini tark etib, madridliklarning safiga qo'shilishga qaror qilgan. Erling Haaland Borussiya bilan shartnomasini bekor qilishi mumkin. Mundo Deportivo nashrining tarqatgan xabariga ko'ra, Borussiya Dortmund hujumchisi Erling Haaland Barselonaga o'tish uchun arlar bilan shartnomasini bekor qilishi mumkin. Ma'lumotlarga qaraganda 20 yoshli futbolchining agenti Mino Raiola bu boradagi muzokaralarga kirishgan. Erlingning o'zi ham faoliyatini top klubda davom ettirishga qarshi emas. Haaland ushbu mavsum 10 o'yinda maydonga tushib, 12 ta gol urgan hamda 2 ta golga assistentlik qilgan. Uning Dortmundliklar bilan amaldagi shartnomasi 2024-yilning yozdiga qadar mo'ljallangan. Jasur Yaxshiboyev gol urgan klub yo'q bo'lib ketdi. Belarus chempionati Oliy ligasini so'nggi o'rinda yakunlagan Smolevichi klubi faoliyatini butunlay to'xtatadi. Ma'lumotlarga qaraganda tuman rahbariyati klub direktori Aleksandr Shlikovga jamoa 1-liga o'yinlarida qatnashmasligi haqida xabar berdi. Smolevichi klubining barcha xodimlari, murabbiylari va futbolchilarining mehnat daftarchalari o'tgan yilning dekabr oyidayoq ularga qaytarib berilgan. O'tgan chempionatda o'zbekistonlik legioner Jasur Yaxshiboyev Smolevichi darvozasiga 3 ta gol urgan edi. Dastlab Energetik Bugo safida o'z hisobiga 1 ta gol yozdirib qo'ygan Jasur Shaxtyorga o'tganidan keyin Smolevichi darvozabonini 2 marta ojiz qoldirgan. Shuningdek, Energetik Bugoda o'ynagan hamyurtimiz Shahboz Umarov ham bu jamoa darvozasini 1 marta ishg'ol qilgan. Pogbaga xaridori qolmadimi? Yaqin vaqtlar ichida Qizil Iblislar a'zosi Pol Pogbaga qiziqish bildirayotgan grantlar o'z fikridan qaytishdi. Juventus, PSG va Real Fransuz futbolchisini sotib olish fikridan voz kechdi. Ushbu klublar ayni paytda boshqa transferlar ustida bosh qotirishmoqda. Eslatib o'tamiz, Qizillar Angliya Premier Ligasida joriy mavsum 14 o'yin o'tkazib, 2 ta gol va 1 ta assistga mualliflik qilgan Pogbani 100 million dollarga sotishga tayyorligi haqida mish-mishlar tarqalgan edi. Modrich Realda qoladimi? Yozda erkin agentga aylanishi mumkin bo'lgan Real yarim himoyachisi Luka Modrich klub bilan shartnomasi borasidagi muzokaralar haqida gapirdi. Ko'p narsa ayta olmayman. Klub bilan muzokaralar o'tkazyapman. Barchasi to'g'ri yo'nalishda ketmoqda. Ko'p narsa o'zgarmadi. Men ishlayapman. Haliyam g'alabaga chanqoqman va yosh hech qanday muammo tug'dirmayapti, deydi Modrich. Ma'lumot uchun xorvatiyalik futbolchi 2012-yildan buyon Real sharafini himoya qiladi. Uning madridliklar bilan amaldagi shartnomasi 2021-yilda yakunlanadi. Ronaldo Shomurodov jamoasiga qarshi o'yinga munosabat bildirdi. Italiya Kubogining 1/8 finalida Juventus o'z maydonida Genoa bilan kuch sinashdi. Uchrashuvning asosiy vaqti 2-2 hisobida durang natija bilan yakunlandi. Qo'shimcha vaqtda Hamza Rafiya turinliklarga g'alaba keltirgan gol muallifi bo'ldi. Uchrashuvdan so'ng Juventus yulduzi Cristiano Ronaldo o'z fikrini bildirdi. Birinchi maqsadimiz amalga oshdi, yana yurishda davom etamiz, deb yozadi Ronaldo Instagramdagi sahifasida. Endi Juventus chorak final bahsida Sassuolo va Spal jamoalarining o'zaro uchrashuvda g'alaba qozongan jamoa bilan kuch sinashadi.